Tovarlar kelgan yana. Xudo xohlasa, O'zbekiston, Tojikiston bayroqlari ham hilpirab turibdi. Do'stligimizga ko'z tegmasin. Boshlab beramiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, подписаться ni bosib, qo'ng'iroqchani birinchilardan yangiliklarni ko'raverasizlar bunasini. Yetamiz esa. Hozir yangiliklarımızdan şu 5000lik şifonlarımız yana повтор geldi. 5000lik ay. Alan расцветка lari ko'p buni tengda. Yana. Saylab olaverasizlar. Yana. Keyin yana bir yangiligimiz geldi. Millet. Hava. Bu metra 5 dan beramiz, rulona 4 dan beramiz. Rulona 4000 so'm. Alan ruloni ko'p mana hali. Vaqti bu poplin. Hava. Bular metra 10 dan. Bo'lay. Alan 3D расцветка si ko'p bularni. Hava. Bular bir bir. Bular 10 000 so'm. Bular 10 mingdan. Xola rangi, necha xil rangi bor bu yerda? Bir 70-80 rangi bor. Yana bir qo'l, yana оптом olaman desangizlar, оптом metrajda yana hammasi bor. To'g'rimi? Alan bemalol kelaversinlar, оптом baho qaytib kelishtirib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari. Bu jonlimizda yana men sizlar bilan xudo shukr birat. Bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli bir videolardan birisini qilamiz obunachilar. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati, Urganch shahri, Urganch оптом metraj do'koniga keldik obunachilar. Muratbek akamiz do'koni yana nasib etsa, bemalol yana xudo xohlasa yangi tovarlar kelyapti yana. Bugun yana 1-iyunni bolalar kuni obunachilar, xalqaro bolalar kuni bayram bugun, bolalar bayrami. Hammangizni bayram bilan tabriklab qolaman. Bayramda yana obunachilar ayollar uchun bo'ladi bu videomiz. Yangilik bilan chiqyapmiz. Nasib etsa yangi metrajlar kelyapti obunachilar. Bemalol ko'raverasiz video davomida. Baholar ham sizlarga yoqadigan bahoda va sifatli vajlagan obunachilar. Оптом narxda yana O'zbekiston bo'ylab ham доставка lar bor. Muratbek akamiz o'zi hozir yana obunachilar tovarlarni Xitoydan прямо yer turibdi. Yana men sizlarga hozir xudo shukr Telegramdan yazdi. Xudo shukr baholarni tushir 3-4 kina o'zim ham baraka qilaman nasib etsa. Izi ko'p obunachilar. Оптом narxda yana sotib olishlaringiz mumkin. Bir qo'l narsa yana metrajlarni zo'rlari ayollar uchun yana bir layklarni bosib tomosha qilaverasiz obunachilar. Bizadan обзор aytasiz, sizlardan yana tanlovda adashmanglar. Manzilam yana xudo xohlasa tushuntirib o'taman batafsil. Xudo xohlasa. Obunachilar manzilni tushuntirsam, Ibodulla to'yxonasi Dehqon bozoridan 7-avtobus keladi. Onkologik больница dan o'ngini o'tib kelasizlar obunachilar. Yana Ibodulla to'yxonasi chap qo'lingizda yo'l o'tadi, chap qo'lingizdan aylanasizlar svetofor bilan. Aylanganingizda 300 metr yurganda yana оптом metraj do'koni. Bemalol kelaverasizlar. 7-avtobus obunachilar shu yerdan o'tadi. Bemalol kelishingiz mumkin. Yangi tovarlar kelgan yana xudo xohlasa O'zbekiston, Tojikiston bayroqlari ham hilpirab turibdi. Do'stligimizga ko'z tegmasin. Boshlab beramiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, подписаться ni bosib, qo'ng'iroqchani birinchilardan yangiliklarni ko'raverasizlar bunasini. Sizlardan iltimos, подписаться обязательно bosib qo'yinglar. Ina tovarlar. Nasib etsa ichkaridan bor, hozir tashqaridan ketamiz. Shu yerda yana qiz ukamiz bor. Obunachilar shu o'zini ko'rsatmaydi, baholarni aytib beradi. Murod amiz o'zi keladi tez orada. Obunachilar shu yerda qiz ukamiz bor. Yana assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana shu yerda baholarni aytadi bir yandan, yangi tovarlar kelgan. Bir yandan ketamiz esa. Hozir yangiliklarımızdan şu 5000lik şifonlarımız yana повтор geldi. 5000lik ay. Alan расцветка lari ko'p buni tengda. Yana. Har xil ranglaridan bor. Necha xil rang bor? Kamida 10-15 xili bor bir. Bu yerda ay. Alan. Kamida. Yana izini hozir keladi bu shifonlar. Yana kelyapti yo'lda. Muratbek akamiz yuvarib turibdi bularni. Nasib etsa qoralar ham bor yana. Ochiq свет deysizmi, темный свет mi, har xilisidan bor. Kelib ko'rib saylab olaverasizlar. Yana. Keyin yana bir yangiligimiz keldi. Millet. Hava. Bu metra 5 dan beramiz, rulona 4 dan beramiz. Rulona 4000 so'm. Alan ruloni ko'p mana hali. Bundan nima tushadi? Bundan брюк atsalar bo'ladi, ishlab chiqarish futbolkalara yaxshi ketadi. Yana. Qalin va Ikki jina xili bor. mahkam, so'ziluvchi rezinka. Bu mida velvet, bargisi sal iriroq. Ha, xolon turidan bor. Alan ina pastidan yana rulonlarda ko'p soni. Yana. Rulonlar ko'p, yana ruloni bilan O'zbekiston bo'yicha bor. Alan. Yana chiqarib berib biladilar yana. Xolonni buni tovarni sifatini ko'ringlar yana obunachilar yana. Sifati. Sifatına вообще gap yo'q lekin. Yana сетка. Bularni 5 ta narxi. Alan shifonlar 5, bular ham metra 5. Shifonlar 5000 so'm hammasi. Alan, bular 5 dan, bular metra 5, rulona 4 etib beramiz bularni. Bular ruloni ham ne ham metr ham 5 yo'lda. Alan, ularning bo'lish bahosi 5000. Bolasi 5000 so'm obunachilar ko'rishingiz mumkin. Расцветка larni osib qo'yibmiz. Yana ichondan bor. Yana obunachilar ichkaridan bor yana nasib etsa. Bu yerda Bular ХБ poplin. Ava. Bular metra 10dan. Bo'lay. Ava. 3D расцветка si ko'p bularni. Ava. Bular birma-bir ochib turishdi. Bular 10 ming so'm. Bular 10 mingdan. Xola rangi, necha xil rangi bor bu yerda? Bir 70-80 rangi bor. 70-80 rang. Qo'lina. Ena. 10 ming so'm metra. Gullari diniq chiqqan. Lekin bular original bay. Ava. Ena. Miyda gul deysizmi, iri gul har xilidan bor. 10 ming so'm obunachilar ko'rib turganlar shular. Nerada 10 ming so'm bu? Ma ochiq цвет lar ham bor, yana живой, чистый. Ma qaranglar obunachilar, gulini qaranglar. Men hal giy deb turgan xili bu yo'naga. Ena. Sho'radonmi, nerada 10 ming so'm? Bu ishoradon 10. Beradi. Ina beracha 10. Hava. Bu расцветка lar ham buyon 12 dan boshlanadi. Bor, Bular Selim poplin. Buni ham sifati dim zo'r. 12 ming so'm. Bular toza keldi bular. Alan yuvib siqib kiyiladi. O'zi 20-25 sotganmiz hozir 12 mingdan. 12 ming Hech yerda so'm. yo'q bu baho. Ena obunachilar 12 ming so'm. Xudo xohlasa. Jo'naka. Ketadi. Yetadi. A? Chegir расцветка lar bor, ning gullilar bor. Ena. Bular 12 dan hammasi. Hammasi 12. Shu yerda yana obunachilar shu yerda 12 bani 10 ming. Ko'ringlar yana. Ina sho'radan 12. Ava. Keyin bu yoqda 3D lar bor. 3D lay. Bu Istanbul poplina bosilgan xilisi. Ava. Oho. Чистый gulni o'zi. Чистый gulmi? Oho. Bunga qaranglar obunachilar. Olib kiyib qo'yaveradi. Живой ekan desam buni yana. Bir manda bir beradi-ku buni kiysang. Ava. Yana. Yana obunachilar buni. Расцветка larini ko'ring ina. Yana. Har xilisidan bor. Yana сезонный bemalol yana ko'rishingiz mumkin. Obunachilar. Bular nechadan bahasi? Bular 15. Bular 15 mi? Avan. Oho, 15 ming so'm yana. Istanbul poplina bosilgan yechada 15 dan topmaysiz. Istanbul poplina. Imom buni tushuntirib bersangiz bu narsani. Yuvib siqib ishlataveradilar. Avan 2-3 yil kamida giyasiz buni ya bir sezonlik poplin emas-da. 2-3 yil. 15 ming so'mga 2 metrdan bir yo'nak tushar axir. Полный go'ynak O'zlari ichidan tiksa chiqadi. Kisasini qiladi-ku, tikuvchilar boqib. 30 mingga bir go'ynak kiyib o'tiraverasiz. Ana. Bunga qarang 30 ming so'mga bir ko'ylak. Keyin qarang, yozda manarlarimiz trenddan qolmayacak. Bular ham 15lik. 15 Bu ming. Kuprani sal naroq varianti yipkaraki. Ava. Keyin bu Kupra poplinni o'zi. Bu Yaxshi originali 20 ming so'mdan. 20 ming so'm. Bozorda buni kamida 30, 45, 50 ham sotib Shu o'tiribdilar. Murat akamiz baribir bozorda arzon sotadi-ku baribir. Оптом ka. Baz bo'ptim. Ana. Men Прямой bir расцветка lari qo'l bor. Xitoydan kelib turibdi obunachilar ana. Ana, bular nechadan dedingiz? Bular 20. 20. Keyin bu yoqda Izmirlar yetadi. Ava. Bu gulli расцветка larimiz 10 dan. Aha. Ina har xil цвет idan 10 ming so'm. 10 ming so'm metri. Shular. Alan. Keyin qarang. Bular ne? Bular 2 metr 15. 7,5dan. 7,5dan gittim bular 2 metr. Hammasi getdi shu boshacha xohlaganingiz. 2 metr. Расцветка si bor. 7 ming so'm. 15. 7,5 mingga tushadi bu. Ava 7,5dan tushadi. 7,5dan tushadi. Xolos, milliy uslubda. Buni ko'p beradilar hali. Olib qo'yish kerak ina. O'sha avgustda sezoni boshlanadi. Hozirdan ham kutib turibdilar rulon rulon. Rulon rulon ham chiqarib berasizlar. 2 Hamma metr yerda ina obunachilar доставка miz 15 ming so'm shu. Ko'rib turganlar. Xolos цвет necha xil bor bunda? Bir 50-60 расцветка si bor buni ham. Ichanda rulonlarimiz ko'p. Rulonlar, Qaysidan yana. kerak desangizlar bor, xohlaganimdan. Xolondan bor ina. Bemalol. Bular ham shu bahay. Avan 2 metr 15 ular. Ina obunachilar 2 metr 15 ming so'm shu tomondan. Bu yerda ina rulonlari bilan. Ina. To'pi bilan bor, hay. Avan Yana yana gatir. 150 xil расцветка sini to'pi turibdi. Ichanda yana to'plarimiz bor. Izina полный yetib keladi yana Yana? to'plarimiz ham. Dasturxonadan bor. Avan dasturxonlarimizni ham bularni 50 ga tushirdik. Ava ulularni. Avan полный non o'ridan. Ina. 50 ming so'm. Nin расцветка larimizni 30 dan qo'ydik. Buni ikki xil цвет i bor. Ikki xil, hay. Avan. Yana. Hali bularning izina keladi yana. Yana keladi, hay. Buni bular necha so'mdan? Bular 10 dan. 10 ming so'm yana. Sochak ro'mollarimiz ham keladi yo'lda. Yo'lda, hay, hammasidan bor yana. Bemalol kelaverasizda video chiqqandan obunachilar yana tovarlar yotir. Obunachilar video chiqqandan kelaverasizlar. Xudo xohlasa yana tovarlar yotir. Nasib etsa yana bir qo'l, yana оптом olaman desangizda оптом metrajda yana hammasi bor. To'g'rimi? Avval bemalol kelaversinlar, оптом baho qaytib kelishtirib beramiz yana. Yana to'ychilar uchun ham hamma ishingiz bitib ketadi shu yerdan. Yana niyatlab olaman desangiz, yana hammasi bor. Ichkarida ham, xudo xohlasa, hali ochilmagan tovarlar bor, to'g'rimi? Avval Yana keyingi bemalol videoda yandan to'xlab mingni ko'rib, birini olaman desangizda, оптом metrajga kelaverasizlar. Arzonchilik, dehqonchilik deydi-ku yana. Original narsani olasizlar, lekin faqat. Farq etadi boshqa yerdan, to'g'rimi? Avval farqi bor. Ko'p farqi bor. Yana sifat kerak kuslar Eng endi. Главный pulida. Sandan o'tib manga yetincha emas-ku. Avval Yana shu yerlari bor. Rahmat aytib keladi tovarlar. Yana bemalol kelaverasizlar video chiqqanda.